Mana ko'rib turganingiz hozir Gentra 3-pozitsiyani tablosi bo'ladi. Tablo yonib ketadigan. Bu o'sha Gem o'zi aybi bu. Gentra avtomat korobkalarda xuddi mana shu joyda kichkinagina sxema bo'ladi. O'sha sxema 42 vatli lampochkani ko'tara olmaydi. Shu ko'tara olmaydigan qilib ishlab qo'yishgan. Shuning uchun mana tablolar yonib ketadigan. Zora shu zavod aybini ko'rib, shu narsani to'g'rilasa juda ham yaxshi bo'lardi. Где-то bir 15% Gentrada shunaqa kasallik bor, 3-pozitsiyalarda faqat. Bu mexanikaniki bu. Avtomatda shu sxema bo'ladi, avtomat korobka, shu joydan chiqadi tok lampalarga. Shuning uchun mana yonib ketadi deb turibdi. Shuni endi zavodga qarab bitta yo'llar uzilib ketgan, shularni ulab chiqamiz. Kimda shunaqa Gentra bo'lsa, shunaqa yonib qoladi, zadnisi yonib qolsa yoki yonmay qolgan holatlarda sirazu olib kelinglar, to'g'rilab beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. X Pro Tuning.